Assalomu alaykum barchaga bizlar kuzatib boradigan obunachilar va quyosh qog'ozlari. Mana quyonlarimizni ko'rishingiz mumkin, ko'zlari ochilib, mana bolalari. Ona quyonimiz. Mana bolalari. Mana bolachalari. Mittushkalar 17-aprel kuni sanasida tug'ilgan. Yo'q, 17-mart kuni tug'ilgan bular. Bu yerda ham Kaliforniyamiz bor. Mana bu quyonchilarni ko'rdingmi, ranglarini o'zgarganini aytdimmi senga, rangi o'zgaradi deb. Mana qizimiz bilan keldik bugun. Quyonlarni oldiga, quyonlar qaryapmiz. Sahalyam qulog'ingni tepaga ko'tarib keldim. Bitta oylar, bitta burgun, 3 ta paltamamiz bordi bu yerda. Yemlari qolmabdi, pashti. Ozgina qolibdi. Bu yerda hikol urg'ochi quyonlarimiz bor. Urg'ochi bo'g'aylar bor mana, bo'g'aylar. Qulog'i yo'q quyonlarim. Qani? Keling qizim. Sizga zo'r quyon ko'rsatdik. Bunisini qarang. Bunisini qarang. Mana yotibdi-ku, mana bir dunyo bola. Ikkalasi ham erkak quyonmi? Yo'q, bu urg'ochisi. Flandr. Ha. Bu ham urg'ochi, bu ham urg'ochi. Bunisi ham urg'ochi. Bunisi ham urg'ochi. Erkaklar ham bitta mana. Yotdi qo'shqaro'y. Nechta quyonim bor endi? Bitta, ikkita, uchta sanab ko'ring. Sanab ko'ringchi. 5ta, 6ta bu yerda yo'q. 6, 7, 8 bu yerda 4ta, 6ga 4, 10. Yana nechta? 3tami? 3ta. 13, 12, 13ga 15ta. Pastda yana 2ta. 17 naryoqdagilar bilan. Bu yerda 9 ta bolasi bor. 17 ga 9 qo'shsa necha bo'ladi?